Hayvon, yana tishingni yuvmasang, mana shunaqa oqartirib qo'yaman yana. Bundaqchi? He, ana красавчик bo'lding. Akin qaytada haydab yuribdi. Haydarlarga beraman da. San repdan ketasan-da. Ey, Kamina g'alaba qozonadi. Tomosha qil derazadan. Quyosh qilar jiz jiz. Dadang keldi, qiz qiz. Ha, o'g'ilton yarim kechasi qo'y yog'iga yeb yuribsizmi? Ey, otaxon tushunmaydigan narsangizga aralashmang, bu yerda rep battle bo'lyapti. Repmi? Qahmanda o'qilaman, qarab tur. Rep aytaman, eshit hayotni dog'i, eshitganlarni gullaydi bog'i. Sen yurgan yoshlik chog'i, Eminemni men ko'targanman qo'y yog'i. Ko'z tegmasin, ko'z tegmasin o'zimga. Round hida. Yomon qildi otaxon. Papa to'yordingiz lekin sizni buyuk kelajak kutyapti. Uyga borgin, seni katta narsa kutyapti hayvon, Michael Plus. Chery'ni mashinalari zo'rda o'g'lim, yig'ib qo'ygan pulim bor. Bitta mashina olib chiqay, sen mana shu yerda o'tirib tur. Давай, pap. Mashinani qara, asalligini. Assalomu alaykum, nima xizmat? Qizim jichi yig'ib qo'ygan pulim bor, bitta shunga mashinani moshinalardan ko'rsatib yuboring. Xo'p bo'ladi. Bu avtomobilimiz Tiggo 2 Pro avtomobili. Qichiq ekan, singlim. Vo, bu Chery'ni qanaqa modeli? Bunisi Tiggo 7 Pro. Hozirgi ko'rgan ikkala avtomobilingizni ham boshlang'ich 25% dan to'lab, qolganini 5 yilgacha bo'lib-bo'lib to'lasangiz ham bo'ladi. Rostdan boshlang'ich 25% dan to'lasam bo'ldimi? Yuring olaman, singlim. Ya qizim, vodiyda filialinglar borligini umuman bilmagan ekanman. Albatta, Andijonda ham, Farg'onada ham, Namanganda ham Chery'ning filiallari bor. Ha, vodiyliklarga maza bo'pti-da. Bo'ldi, rasmiylashtiramizmi unda? Bo'ldi qizim, mana yig'ib qo'ygan pullarim bor. Cherry, Cherry lady. Dada mashinangizni pulini prodyuserimga tikib yubordim, uzr. Qizim, ambulatoriyaga admin bo'ladigan odam bor ekanda, ertaga kelin mana. Olmab, mashina olaman o'ylayman, qanaqa mashina olding? Gibrid, gibrid. Gaz bersang ham yuraveradi, ovqat bersang ham yuraveradi. Stressga chiqma, stressga chiqma. Gay, gay, sekin chetga ol, chetga ol. Mashina olib minib yuraman degandim ha. Pap, yangi stilimga nima deysiz? Ilayni hammasi deyman, ko'tar ishtonni, hayvon.